Hammaga assalomu alaykum, akalar, ukalar, jigarlar. Apple Fortune o'yiniga botimizda tayyor ketdi, akalar. Signal olishni bosamiz. Akalar, 100% o'xshayapti lekin. O'rta, 5-qator, 2-qator, 4-qator, yana 4. Короче, akalar, 69 koeffitsiyentgacha olib chiqib beradi. 2-qatorni bosamiz. A. Ikkimiz o'zi o'rta ekan, o'rta. Bosamiz, zo'r. Xo'p, oxirgi qatorda otdi. Oxirgi qator нормальный. Xo'p, ikkinchi qatorda otdi. Ikkinchi qator. Нормальный, akalar. Xo'p, to'rtinchi qatordan ikkita otdi. Bir. Давай. Ikki. Akalar, qaranglar. Olamiz. Ko'rayotganinglardek, bot 100% ishlayapti, akalar. Подробный tugmasini bosib, bemalol botni ishlatishinglar mumkin, akalar. Yana bir marta sinab ko'rsataman, akalar, 4 koeffitsiyentgacha qaranglar. Xo'p, ikkinchi qator 3 1. Короче, 2 ni bosamiz. 2 3. Нормальный. Birinchi qator. Четкий. To'rtinchi qator. Нормальный, блядь. Va ikkinchi qator. 2. Пиздец, akalar. Ikkinchi marta ham o'xshatdim. Akalar, bittadan like bosib, подробный tugmasini bosib, botni sinab ko'rishinglar mumkin, jigarlar. Hammaga omad.